Assalomu alaykum. Sarvon 33 kanali hamda Buloqbosh tuman hokimining matbuot xizmati taqdim etadi. Buloqboshi axboroti. Tumanimizda zamonaviy loyihalar asosida maktabgacha ta'lim tashkiloti foydalanishga topshirildi. Tumanimizning Baynalminal mahalla fuqarolar hududida joylashgan 24-chi maktabgacha ta'lim tashkiloti 90 o'ringa mo'ljallangan bo'lib, binolar eskirib, ta'mirga muhtoj edi. Ta'lim tashkiloti 2023 yil investitsiya dasturiga kiritilib, zamonaviy loyihalar asosida 2 qavatli qilib qurib bitkazildi va 200 nafar bolalarni o'z bag'riga oladi. Ochilish marosimida tuman hokimi O'tkir Ma'murov va mahalla faollari ishtirok etdilar va barchani yangi maktabgacha ta'lim tashkilotini ishga tushirganligi bilan muborak etdilar. Manba: Buloqboshi Press. Agar kanalimiz yangi bo'lsangiz, albatta kanalga obuna bo'ling, bizni kuzatishda davom eting. Rahmat, sog' salomat bo'ling.